Kep qolinglar, kep qolinglar, aroq magazinga. Mana qiz ham kep qoldi, mana aroq magazindan xohlagancha aroqlar olishinglar mumkin. Bizlar savdogarimiz Alafuz, man aroq sotuvchi. U mana qiz ham aroq olib ketdi. Uni oldi, uni oldi. Yaxshi, yaxshi. Bu man ana mana bitta qiz алкаш ekan, bo'ldi, bildik buni. Nima qilyapsiz siz? Okey, endi pulimiz yetadi. Yana bitta aroq заказ qilaveraman. Ey, mana qiz aroq so'rayapti, aroq olyapti. Nima, qanday tushunsa bo'ladi? Bola chaqamizni o'ylaganda qiz bola. Bo'ldi, aroq заказ qildim, yana bitta keldi, keldi. Aroqlar, VIP aroqlar, hamma qiz bola aroq olib ketyapti. What the fuck? Просто ikkita aroq oldi, bitta qiz kulib turibdi ham menga. Yo'q, 50 dollar berdi, 7 dollar narsa uchun. Hozir 43 dollarmi? 50 dollar berdi, 6 dollar narsa uchun. 44 dollar qaytarishim kerak. Yo'q, yana 3 dollar aroq uchun 50 dollar beryapti. Aroq, aroq arzon narxlarda arog'imiz. U ulayda aroq narx ko'tarilsa ham o'lyapti ammo. Yomon tashnada qizlar. Okey, aroqlarni narxini ko'tarib qo'yamiz, 5 dollar qilib qo'yamiz. 5 dollar, давай. Menga ideya bu. Qizlar kelayotgan paytda aroqning narxini ko'tarib qo'yamiz. Aroq bor, dunyo yaxshi. Xilos, yopildik Pul biz. ko'payganida. Yopildik biz. Ana 10 dollar narsa uchun 50 dollar. To'xtang, yana bittasi aroq olgan kirib yopilganmiz biz. Ey, aytyapman. Kechasi yomon ko'p bo'ladi klientlar deb. Tez ishingizga, tez. Kechqurun aroq 10 dollar. Open, kechqurungi связь. 10 dollarlik. Kechqurungi. Smena. Va, Ivan, ulayda. Aroqdan boshqa narsa yo'q. 10 dollarlik bo'lamiz. Ulay. Ichida zahar qo'shilgan, yaxshi. Ha, maza ketadi lekin shuni. O'may ketdi. Hech kim kelyaptimi? Oda. Ol, ulayda ishonaman 10 dollargina yo'q. Voy, to'xtang. 6 bo'ldi. Ol, ulay 6 dollar atiga. Ulay man. Oldi, Savdo oldi, yaxshi, savdo yaxshi. Kechki smenada bu endi 1 dollar ko'tarib qo'yamiz.